Ota-ona bo'lish baxti, farzand ko'rish ne'mati har bir oila uchun oliy saodat sanaladi. Kimgadir nasib etgan bunday baxt, kimgadir armon. Ammo o'z bolasini pullamoqchi bo'lganlar haqida eshitganimizda yoqa ushlaymiz, seskanib ketamiz. Ming afsus, hozir ham shunday voqea haqida hikoya qilamiz. Poytaxtimizda o'z bolasini 5000 AQSh dollariga sotib pullamoqchi bo'lgan ona sudlanib, unga qamoq jazosi tayinlandi. Jinoyat ishlari bo'yicha Olmazor tuman sudida ko'rilgan mazkur ish yuzasidan muxbirimiz xabar qiladi. Aniqlanishicha sudlanuvchi farzandini sotib olmoqchi bo'lgan fuqaro bilan joriy yil 17-may kuni soat 15:50larda poytaxtimizning Olmazor tumanida uchrashadi. Unga o'zining 4 kunlik qizini oldindan kelishilgan 5000 AQSh dollariga sotgan vaqtida huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan ushlangan. Bolani sotish maqsadida emas, men bolam yo'q deb erkak bo'lib turib, farzandim yo'q deb yig'laganligi uchun, yig'lamsirab gapirganligi uchun Alloh farzand bermayapti. Ayolim kasal degan, bormagan joyim, bormagan davlatim qolmadi, meni davolatish uchun degan uchun men bolam berishga rozi bo'lganman. Uy joy qilishim uchun yordam bering degandi. U menga qancha pul beray, mana bemalol meni boyligim bor, lekin farzandim yo'q degan gapiga men pul so'raganman. Sudda mazkur jinoyat ishi ko'rib chiqilib, sudlanuvchiga nisbatan sud hukmi o'qildi. Unga ko'ra ushbu shaxs O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-qismi A bandi bilan aybli deb topilsin. Va unga shu modda bilan Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sudlanuvchiga so'nggi so'z berildi. Biz ham sudlanuvchining o'z farzandini sotishiga nima sabab bo'lgani bilan qiziqdik. 7 yil 8 oylikda bolani to'g'ri vaqtda uje qiynalib ko'chada qolib ketishni boshladim. Ko'zim yetar bolaga qaramasdimman. Uje ko'chaga qolish paytim boshlangandan keyin men bolam mendan ko'ra yaxshiroq yashasin, o'qitsin degan maqsadda berdim men. Bolam yo'q degan uchun. Guvohi bo'lganingizdek ming xil bahona vajlar keltirildi. Ammo ayonki bularning hech biri ona o'z dilbandini sotishi uchun sabab bo'la olmaydi.